Magistral yo'llarda avtohalokatlarning katta miqdori haydovchilarning mashinada uxlab qolishi hamda charchoq sezgan avtomashina egalarining dam olishga vaqt ajratmagani sabab ro'y beradi. Uzoq masofaga qatnovchi haydovchilarning xushyorligini oshirish maqsadida Buxoro viloyatining xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan A380 G'uzor Buxoro, Nukus, Beyneo avtomobil yo'llarida haydovchilar uchun qulay sharoit yaratilgan. Bu haqda batafsil navbatdagi lavhamizda so'z boradi. Uzoq yo'lga otlangan yo'lovchilar uchun qisqa muddatli dam olish joylari tashkil etilgan bo'lib, ushbu joylarda yo'l patrul xizmati, ichki ishlar bo'limi hamda Milliy gvardiyadan iborat xodimlarning 5ta mobil ekipajlari tunu kun xizmat olib borishlari ta'minlandi. Bundan tashqari, ko'ngilli yo'l posbonlari ham xodimlarga bevosita yo'l transport hodisalarining oldini olishda ko'maklashmoqda. Shuningdek, biriktirilgan xodimlar tomonidan har bir avtotransport vositalari, uzoq masofaga qatnovchi avtobus haydovchilariga charchoqni yenguvchi foydali maslahatlar berilib, issiq ichimliklar tarqatilmoqda. Shu o'rinda bir mulohaza, avtomobilni boshqarish xavfsizligi nafaqat insonning psixofiziologik, balki kun davomida transport vositasini 4 soatdan ortiq boshqarish mumkin emasligi tibbiyotda ham belgilab qo'yilgan. Xavf-xatar xabarsiz keladi. Kutilmaganda arzimagan e'tiborsizlik kishini mutxish oqibatlarga ro'baro qilishi mumkin. Uzoq cho'l hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan A380 G'uzor Buxoro Nukus Beyno avtomobil yo'lida avtotransport hodisalari sodir bo'lish holati ko'p kuzatiladi. 5ta mobil ekipajlar tomonidan tunu kun xizmat jarayonida har bir transport vositalari bir-bir to'xtatilib, haydovchilarning holati, ularda charchoq alomatlari sezilganda, ular uchun dam olish joylariga dam olib, so'ngra harakati davom ettirishlari to'g'risida tavsiyalar berilmoqda. Ushbu avtomobil yo'lning 315-kilometrdan 440-kilometrgacha bo'lgan masofada yo'l yoqasi bo'ylab o'rnatilgan yo'naltiruvchi ustunchalarning har biriga nur qaytaruvchi vositalar, avtopatrul maketlari va ko'k qizil rangda yonib o'chuvchi mayoqchalar o'rnatilgan. Bu esa o'z navbatida haydovchilarga harakatlanish davomida hushyorligini yanada oshirishga xizmat qiladi.